Assalomu alaykum hurmatli dehqonlar. 2025-yil 23-iyul sanasida Namangan viloyati Chortoq tumanidamiz. O'tga Salona F1 gibrid nosqovoq urug'imiz ekilgan. Hamidorga qarang. Nima qilasiz deydi? Ketaverasiz dedi. 3 kunda qo'yvoradi dedim. Hech kimga kerak bo'lmasa qani. Alloh barakasini bersin, lekin pomidor juda zo'r bo'lgan. Siz istab bo'lsa, odamga kerak ekan deydi. Orifon ekan do'konlaridan berilgan urug'. Lekin yo'q bo'ldi hozir 2-3 ta sort ekilgan ekan bu yerda, lekin eng nomuradini shu deyaptilar, bozorga chiqarganda ham eng yarkisi, eng qattig'i. Bozorda talamosh qilib olishayotgan ekan. Birinchi o'rinda mashina sotyapman, keyin qolgan pomidorlar ketdi dedilar. Bu gibrid Salona F1. Xudo xolisa Mercedes firmasi. barcha dehqonlarga taklif qilib qolamiz. Namangan viloyati Kosonsoy, Chindovuldan Chust tomonga yurganda ekilgan.